Voy eshak, bitta harakat bilan hamma yog'ini ochib beradigan. Shunday oldiga yaqinlashsangiz, o'zi avtomatik ish holatiga tushadigan mana bunaqangi lyuks sharoitga ega bo'lgan unitazlarimiz Promzona qurilish bozoridagi santexnika do'konlarimizga yetib keldi. Ko'rayotganingizdek, unitazimizning holatiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, unitazimiz avtomatik tarzda mana bu o'tirish qismini qizitib beradi. Undan tashqari, avtomatik tarzda har xil hidlarni yo'q qiladi, suv purkab tozalaydi. Unitazdan uzoqlashsangiz, o'zi avtomatik ish jarayonini to'xtatadi. Bunaqangi unitazlarni ko'pincha biz 5 yulduzli гостиница larda ko'rgan bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Komplektda mana bunaqangi pult ham mavjud, ko'ryapsiz. Bu pultda bemalol barcha funksiyalarni ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Bemalol mana bunday turdagi unitazlarni Promzona qurilish bozoridagi santexnika do'konimizdan xarid qilishingiz mumkin bo'ladi.